shug'ullanish kerak. Jismonan baquvvat bo'lish, aqlan baquvvat bo'lish. Ya'ni bu degani jismonan baquvvat bo'lish degani musulmon pachaq bo'lmasligi kerak. Aqlan baquvvat bo'lish degani musulmon tupoy bo'lmasligi kerak. Iymonan baquvvat bo'lish degani musulmon johil bo'lmasligi kerak. Ruhan baquvvat bo'lish kerak degani musulmon qo'rqoq bo'lmasligi kerak. Dov yurak, duxovoy deysizlarmi, nima deysizlar? Shunaqa jismonan baquvvat, aqlan baquvvat, iymonan baquvvat faqat shu narsalarni faqat ijobiy, savob, yaxshi narsalarga ajratish kerak. Birovni urishga emas, birovni urayotganda ajratishga ajratish kerak. Ishlatish kerak shu narsalarni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarda kuchsiz mu'mindan kuchli mu'min yaxshi deganlar. Millatni, dinni, ayollarimizni, pulimizni, vatanimizni kim qo'riqlaydi? Biz erkaklar qo'riqlaymiz. Biz turib beramiz. Quloqdagi yaxshi bitta qoqsa, safety kodini aytib bermasligi kerak erkak. O'sha safety kodini aytmaslik uchun kurashish kerak bun bilan. Bir yigitdan ko'chadan oldin bilasizlar, rektorlar bo'lgan u. Kidashilar, kidashchi deyishardi yoshligimizda. Shu to'xtatib ham yo'qni olib yurardi. Bittasidan to'xtadi, pul ber desa, yo'q, pul bermayman deb. Urib uxlatishib, titib qarasa bir tanga pul chiqqan ekan cho'ntagidan. "Ey, bu jinni ekan bu" deb o'ziga keltirib, "Ey jinni, bu pulingni agar ko'rsatganingda olgani or qilardi. Bu degani hozirgi pulga bir 5000 so'm shekillikda." Deganda u yigitni javobini qarang. "Men sallar bilan pul uchun urushmadim" degan ekan. "Men sallar bilan g'ururim uchun urushdim" degan ekan. G'urur. Nima demoqchiman? Bu degani yo'lda birortasi qisib o'tsa-yu orqasidan borib qoqib uxlatib men g'ururim uchun urdim dedim. Heligini. G'urur ishlaydigan joylar bor. Ayolimizga nisbatan haddan o'tish bo'lsa. Ayolimizga nisbatan bu degani singlimiz, opamiz, onamiz, ayolimiz, ammamiz, xolamiz, mahramlarimiz bo'ladi-yu. Shunda jarohat yetkazmasdan ayollarga qaraganda lo'ni uchadigan qilib qo'yish kerak. Lekin jarohat yetkazmang, nasihat qilib qo'ying. Bitta siltab qo'ying. Ki qaytib birovni ayoliga go'laymas achi. Uzr qo'pol bo'lsa ham aytaman, g'ari ko'z deydi shunaqalarni. Birovni ayoliga qarayotganda o'zimizga tegishlik ayollarni xulosa qiling. Sizni deb gapirsam og'ir botadi-yu opamizga, singlimizga, onamizga, xotinimizga, ammamizga, xolamizga, qizimizga go'layib qarasa, agar tey tursiz, dunyoda eng latta bosh erkaksiz bo'lasiz. Yoqmaydimi? Qarasa. Bu degani biz ham qarasak yoqmaydi. O'sha ayol kimidir singlisi, kimidir opasi. Yosh katta bo'lib farzandi bo'lsa kimidir onasi, kimidir xotini. Shuni misol qilib ko'chadagi hamma ayollarga singlimizdek qarasak, mabodo o'zi buzuqi bo'lib, fohisha bo'lib yurgan odamga hech kim to'xtamasin, hech kim gapirmasin, hech kim qaramasin-da nima bo'ladi? Xor bo'ladi. Iloji yo'q, bitta to'yxonaga kelib idish yuvib pul topadi. Iloji yo'q. Do'kon ochib savdo bo'lmasin, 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 oxiri do'koningizni yopasizmi? Uni ham badani do'konda. Badaniga klient kelmasin, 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 kelmasin-da. Botiks qilgani pul topish kerakmi? Lo'ni ishirgani olib tashlab pul topish kerakmi? Klient kelmasin, oxiri nima qiladi? Idish yuvadi, pol yuvadi, chevarchilik qiladi. Kimidir bolasini boqadi, kimidir onasini qarab beradi. Qilsin shu ishni. Bugun shunaqangi qalbi ko'r gumroh fohishalarga qalbi ko'r gumroh bolalar borda tayyor. Shuning uchun shularni bozor yurgani uchun shunaqalar ko'payib boryapti. Shunaqaga boruvchilar hali azizlar to'g'ri bu dunyoda birov sizga indalmas, indaydigan ham chiqadi hali xudo xolasa. Chiqadi indaydigan ham. Chunki zo'rdan zo'r chiqadi degan oyat bor Qur'onda. O'zi zo'r yo'q dunyoda, o'zini zo'rman deb o'ylaydi. Xo'p, lekin azizlar Allohga bu dunyodagi kimlargadir o'tgan nimadurlarimiz endi Allohga o'tmaydi endi. Shunaqangi shustriklar bor. Har qanday shikaldan chiqib ketadi, yo gap bilan yo nimadurlar bilan qutulib qolaveradi. Lekin Allohdan qutula olmaymiz agar biz yomon odam bo'lsak. Tezroq uyg'onib, xulosani qilib, endi yig'ishtirib oila uchun, ota-ona hayot bo'lsa ota-ona uchun, farzandlar uchun, kelajak uchun,
atrofdagi do'stlar uchun o'zimizni o'g'nab, tirikchilik qilib bir pokiza inson bo'lishga. Bugun men yomon bo'lsam, siz yomon bo'lsangiz, ertaga o'g'limizni uylagani, qizimizni chiqargani qiynalamiz biz. Endi o'yling. O'g'lingizni uylayotganingizda qizni onasi, dadasi kim? Ammasi kim, xolasi kim surishtiramiz-da? Hatto oq kiyib hamma yo'q bo'lgandan keyin to'yning kuni chiqqanda qizni oqini qaytarib berdi deydi-yu. Qaytarib berib yuborishdi. Bilsa qizni xolasi buzuq ayol ekan. Yengiltak fohisha ayol ekan. Bu degani ko'ryapsizmi? Ammo xolasini ta'siri jiyaniga bo'lyapti. Nima demoqchiman? Bizning millatimiz o'zi zurriyoda avlodini toza pokiza saqlashlik uchun kelin tomon kiyovdi, kiyov tomon kelinni juda ham qattiq surishtiradi. Endi ha, shuncha ayol erga tegyapti, shuncha bola uylanyapti-ku desiz, ha uylanadi. Aniq. Chunki hammasiga padmasi bor-da, padmas deydi-yu. Masalan, kostyum shimga, krasovka kiymaysiz-ku, padmas tushmaydi. Unga tufli kiyish kerak. Hali o'xshatmasa uchratmas degani bor. O'sha 9 sinfligidan bu degani 15 yoshidan 19 yoshigacha yemagan qandni yeb hamma yo'lda qilib yurgan ayolga ham mosi bor-da. Shu 15 yoshdan 150 tasini amudoriyaga olib sug'armay olib kelgan bolalar bor-da. Shuni kopiya qilib xudo berib beradi. Iboli, hayoli, o'zini ehtiyot qilgan, ibodat qilib yurgan ayolni Alloh hech qachon yomonga berib qo'ymaydi inshaalloh. Yonki yaxshi bolaga Alloh yomonni berib qo'ymaydi inshaalloh. Shuning uchun biz ozgina dunyo juda ad-dunyo qolil, dunyo ozgina narsa. O'zi bilsalaring qiyomatda alomatlarni juda ko'pi bo'ldi. Nihoyatda ko'pi bo'ldi. Nima demoqchiman? Rasululloh payg'ambar bo'lganlarida aytganlar qiyomat yaqin deb. 15 asr o'tayapti shu gapga. Deganim, bu degani hisob kitobimiz yaqinlashib boryapti degan. O'lgandan keyingi hisob kitob yoki hech qancha qolmadi. Hech qancha sabab mana ichlaringda aytinglar. Jijidan boshlab 100 yoshgacha bo'lgan oraliqda janozaga deyarli qatnashgansizlar. Ha, siz jiji o'libdi borasiz. 10 yosh, 5 yosh, 7 yosh, 25 yosh cho'kib o'libdi, pichoqlab beshibdi, avariya bo'lib o'libdi. Qatnashyapsizlarmi? Ha. O'sha 25, 30, 35 yashar bola siz bilan menga o'xshab uvering yurgan o'lmayman deb. O'ldi o'shalar. Umr tugagan ekan o'ldi. Kim kafolat beradi? Men hali o'zimda oshga aniq boralaman. Yo ertaga to'yga boralaman. Bilmaymiz bugun agar o'lim farishtasini qo'lidagi spiskaga bizni qo'shib qo'yilgan bo'lsa aniq o'lamiz. Buni qutqarib bo'lmaydi uni. Iloji yo'q bu narsani.